Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'amanmisizlar? Bugungi video sizlar uchun bir manfaatli bo'ladigan umiddamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Bugungi videomiz O'ktamani baliqxonasidan bo'ladi. Xudo xohlasa, kelaverasizlar. Ining yovvoyi baliqlar shu yerda. Standart sazanlarga qaranglar. Iri iri baliq hammasi sazanlar. O'ktama baliqchini hamma biladi uyini. Shu uyni ochib qo'ygan burungi столовой shu ining. Mahallenin doğrusunda şurada bilyardxonani yanında. Xudo xohlasa ishkanni bir qator обзор etamiz qo'ldan kelganicha. Ining do'stlar, ko'rib turalaringiz hozir ishonday atmosferani ko'rsatamiz. Ining giraverish bu yerda bor. Ining stol kursilar bu yerda bir 3 stol bor. Ining komfort, atmosfera gap yo'q lekin. Ining. Atmosfera gap yo'q umuman. Yani giraverish bu yoqda 3 stol bor. Xohlaman stolda o'tiraman desangizlar, ining ajoyib hozir ishonni ko'rsatamiz bir qator. Men giraverish bu yoqda. Bu yoqda uzun zal bor. Ining. Katta konditsioner turibdi, muzlim bo'lib. Bu yoq ining. Ining ichkaridagi atmosfera. Gap yo'q lekin. Ining. Bu yerda tapchanlarimiz bor. O'tirib yeb ichib, kiyib etib o'tiraverasiz tinch место, тихий, salqingina. Uzun zal bor bu yerda. Endi xudo xohlasa hozir tashqarini ko'rsak, tashqaridan o'tirib, ko'chada o'tirib yeb ichamiz desangizlar, ko'chadan meslarimiz bor, hozir ko'rsatamiz xudo xohlasa. Yani bu yoq stol kursilar. Ining qadrli yurtdoshlar, ining uchinchi supalar bor. Kech salqinda kelib o'tirsangizdan bora bu yerga umuman kunduz kuni quyosh tushmaydi. Kunduz kuni umuman quyosh tushmaydi. Inshoradan tushadi quyosh, bu yoqqa o'tmaydi. Ining keyib etib tinchgina o'tiramiz jo'ra bilan desangizlar kelaverasizlar. Yo boshni urib andolli. Bu yerda novla bor desangizlar, qo'rg'on baliq bor, setkiya baliq bor, keyin baliqdan shashlik ham pishirib beriladi, sariyaga tovuq bor do'stlar. Kelaverasizlar. Keyib etib o'tiramiz tinchgina desangiz, salqingina bo'lib turadi. Hozir ham salqin shamol aylanib turibdi, quyosh tushmaydi bu yerga umuman. Ining kelaverasizlar, ekranda telefon raqam yozib qoldiramiz. Dastavkamiz ham bor do'stlar. Ining atmosfera ko'cha taraf bu. Tashqarida o'tiraman deganlar uchun. Ining. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar kanalga. Xudo xohlasa yangiliklarni chiqarib boramiz kunda.